işlerini ilintirip, korkulu taşlap geçişiyor. Bana bu işongen yigit çenge, oldu kır. Kul tölegen. Kim senge buyruk bergen? Hoş kepsen kavboy. Sen hoşa, Zeyb abla, beni ortamda bulamaysan. Oylalayın. Dostingem, oylengem, hıyanat kılın. Sen bilen keyin gaplashamiz, it. Meni ismim esa Jalil. Siz bilen tanışkenim juda ham yaxshi bo'ldi. Buna hali vaqt ko'rsatadi. Ablah. Xo'jayin, ana u isqirt masjidni ko'rdingizmi sotqinligini? Men emas, sen yaxshilab ko'rib ol. Sotqinlarni tanib ol. Keyingi safar odam tanlaganingda adashmaysan. Basharasi sotqinman deb turibdi-ku, qanday ishga olgansan hayronman. Menga Boburni topib kel. Kompaniyaga qaytibdi. Har bir qadamidan xabardor bo'lib turishim kerak. Xo'p. Jinursan yaramaz. Tinchlikmi xo'jayin, nima bo'ldi? Jalal, isqart. Jalal. Ye, hormonasi. Ye, keling. Nimalar qilyapsan? Shu, kelinga yordam bo'lsin deb ermak qilyapman-da mana bularni. To'g'ri, kelinga yordam berganing yaxshi. O'zingni ham urintirib qo'yma deyman-da. Shunga ham urinamanmi? O'zingiz qayerdan kelyapsiz? Oshdan. Ha. Normat nevarasiga osh berdi. Ha, haligi Begzodni o'rtog'imi? Yana farzandli bo'ptimi? Uchinchisi. O'g'il ekan. Umri uzoq bo'lsin. Umri bilan bergan bo'lsin. Ota-onasi juda xursanddir. Bizani o'g'limiz qachon uylanib ota bo'larkin-a? Onasi. Marakalarni o'tkazib oldik. Shu endi Begzod bilan jiddiy gaplashib olishimiz kerak. Begzod o'sha ayolni oldida ishlar ekan, unga hech qanaqa gap o'tmaydi. Gap uqtirib bo'lmaydi o'g'lingizga. Hamma gap o'g'lingda, u ayolda emas. Unga qanday bo'lmasin tushuntirishimiz kerak. Shu o'zim borib, Zeybo bilan gaplashib kelsam nima deysiz? Qizilsan-a. Hozirgina men senga nima deyapman? Gap u ayolda emas. Gap o'zimiz o'g'limizda. Shu Begzod bilan oldin o'zim bir gaplashib olaychi. Mayli, gaplashib ko'ringchi. Nima deysiz shu? Sabr aka? Xo'p. Dadangizga kelmadilar? Dadangni ishlari ko'payib ketdi. Shuning uchun meni jo'natdilar. Ertaga keladilarmi? Ha, keladilar. Sabr aka? Ha. Siz oyimni ko'rganmisiz? Tanisizmi? Ha, ko'rganman. Yo'q, rostmi? Ha, rost. Oyim qanaqa chiroylimi-la? Ha, oying chiroyli inson. Senga o'xshaydi. Sen oyingdan chiroyliroqsan. Sabr aka, oyim nega kelmadilar, bilmaysizmi? Oying chet elga safarga ketgan.
Şunu için kime yaptı? Ayım ne oldu ki? Ben abar iltim az. Ben abar olmayayım anda. Deden abar adıla. Böyle de mi? Deden doymal dediler. Bu sefer alda mıydılar? Rasak korkum kele yaptı. Sen yakışlap zorayken? Alda mıydılar mı? Yok, alda mıydılar. Ke beş ne al? Muskaymak yok değil mi? Mazali. Hayot ne menge yana qanday sinovlari bor ekan. Nahotki u meni ukam bo'lsa. Qanday qilib? Dadam o'yimga xiyonat qilgan bo'lishi mumkin emas. Bechora oyijonim. Men ko'rgan xiyonatni siz ham ko'rgan ekansiz-da. Faqat siz bularni bilmasdan hayotdan ko'z yumdingiz. Qaniydi hozir yonimda bo'lganingiz deydi. O'zimni shunchalar yolg'iz his qilyapmanki. Men yolg'izlikdan, xiyonatdan azob chekib yurganimda ular orasida yana bir odam mendan o'ch olish ilinchida yurgan ekan. U meni ukam ekan. Zebo, nega bunday o'tiribsiz? O'zingiz eshitdingiz-ku. U meni ukam ekan. Bo'ldi, Zebo, bunaqa narsalarni o'ylayvermang. Bu DNK ham xato bo'lishi mumkin. Qaniydi. Keling. Buguncha dam ola qoling. Ertadan ishga chiqaverasiz. Agar xohlasangiz, o'zim sizni kuzatib qo'yaman. Yaxshi dam oldingizmi, dadajon? O'zing ham yaxshi dam oldingmi? Yaxshi rahmat. Namuncha ko'p uxlaysan? O'rganib qopman. Amerikada uxla olmadingmi? Yurdingmi ko'zingni ochib oldingmi? Kechasi kelsam uxlab qopsan. Gaplashmoqchi edim. Kecha nima ishlar qilding? Kimlar bilan ko'rishding? Nima ovqat yeding? Qanaqa ichimlik ichding? Har doimgidek shu ishga bordim-da, yana nima qilardim? Ha, aytgancha bitta o'rtog'iz bilan ham ko'rishuvdim. Qaysi o'rtog'im? Jalil amaki. Nima dedingiz mana? Jalil amaki. U bilan boshqa ko'rishmaysiz. U meni do'stim emas. Nimaga oxirgi paytda bunaqa sirli bo'lib qolgansiz? Nima bo'ladi ko'rishsam? Yomon odamga o'xshamadilar-ku. Ko'p savol beravermasdan, ona qizim. Otani aytgani qilsang, ishlaring yaxshi bo'ladi, baxtli bo'lasan. Xo'p? Xo'p, lekin siz ham ba'zi bir narsalarni tushuntirib bering, dada. Masalan, hozir do'stingiz ismini eshitib, o'zgarib qoldingiz. Zebo bilan qanaqa dushmanchiligingiz bor? Nimaga xato? Bo'ldi, bas qil. Bor ishingni qil. Bor, bor ket.
Ha, Shahloxon. Qormay. Bor bo'ling, rahmat. Oxirgi paytlarda boshqachasiz. Yoki qiziqishlaringiz o'zgarib qoldimi? Yo'q. Hammasi joyida. Shunchaki tinch yashagim kelyapti. Ha, yaxshi. Nima yamdirdim? Bobur aka. Siz Aziz bilan rostdan ham yaqinmisiz? Yoki siz hozirgina tinchgina yashamoqchi edingiz shekilli? Shunday ekan, hamma narsaga qiziqavermang. Ha, keyin menga qizig'i yo'q deb ikkinchi bu gapni gapirmang. Xo'p? Shahlo. Labaziya Bosamadovna. Az xonamga chaqiring. Xo'p bo'ladi. Nima qilib bo'lsa ham bugun gaplashib olishim kerak. Mumkinmi? Ha, ke, o'tir. Chaqirtirgan ekansiz, tinchlikmi? Haligi noto'g'ri tushunmagin-u. Oying qayerdalar? Oyim o'lganlar. Alloh rahmatiga o'lgan bo'lsin. Onani yo'qotish nimaligini bilaman. Ancha bo'lganmi? Ha. 6 yoshimda. Dadamizni yaxshi eslaysanmi? Yo'q. Umuman eslashni ham xohlamayman. Nega? U oyimni aldagan. Men oilasi katta bo'ldim. Kim ekanligini, qanaqaligini bilishni ham istamayman. Otasiz katta bo'lish qanaqaligini bilasizmi o'zi? Sen qayerdan bilasan? Kattalar orasidagi gapni. Balki aldamagandir. Buni endi menga farqi yo'q. Shuncha vaqt hammasiga yolg'iz egalik qildingiz. Siz to'la to'kis hayotda katta bo'ldingiz. Hamma narsangiz bor. Puldan muammoingiz yo'q. Hashamat, boylik, hamma narsangiz bor. Endi bunday bo'lmaydi. Hammasi sen o'ylaganchalik oson emas. Bu kompaniya uchun qancha mehnat qildik. Bu kompaniya bo'lish uchun qancha qiyinchiliklarni bosib o'tganmiz. Sen nima? Tayyorga kelib egalik qilmoqchimisan? Kechirasan. Ko'ramiz. Buyog'ini vaqt ko'rsatadi. Xo'p, mayli. Lekin yoningga yordamchi olishda adashibsan. Mayli, men qarshi emasman yordamchi olishingga. Faqat Bobirdan yaxshi yordamchi chiqmaydi. Agar chiqish kerak bo'lganda allaqachon kompaniyamizga yordami tekkan bo'lardi. Menimcha yomon odam emas. Faqat mehnatiga yarasha taqdirlanmagan. O'zing bilasan, hammasini vaqt ko'rsatadi. Mayli, xoningga borishing mumkin. Xo'p, yaxshi qoling. Mumkinmi, Zebo Samadovna? Keling. Marhamat. Yaxshimisiz, Zebo Samadovna? Yaxshi, rahmat. O'zingizni qo'lga olganingizdan xursandman.
Boburni ishda qoldiradigan bo'ldingizmi? Bilmadim, o'zim ham boshim qotgan. Qanchalik qo'rs bo'lmasin, alamzada bo'lmasin, baribir Aziz meni ukam. Hozir u nima qilayotganini bilmayapti. Axir Aziz ham yosh bola emas-ku. Bunda siz aybingiz yo'qligini bilish kerak. Ertami kechmi balki tushunib qolar. Hozir chunga imkon berishim kerak. Qarorlarga qanchalik qarshilik qiladigan bo'lsam, vaziyat keskin tus olishi mumkin. Baribir, noto'g'ri fikrlardan qaytarish kerak. Qaytib qolar, xudo xolasa. Tinchlikmi? Yana nima gap? Haligi kecha men uyingizga borgandim. Xo'sh. Nogiron bolaga ko'zim tushdi. Nima, buni yomon joyi bormi? Yo'q. Men shunchaki. Xo'p, unda nima muammo? Bilasizmi? Siz juda ham yaxshi insonsiz. Boshqachasiz. O'zgalar haqida juda ham ko'p o'ylaysiz, qayg'urasiz. Juda ham jon kuyarsiz. Lekin o'zingizni baxtingiz haqida umuman o'ylamaysiz. Mayli, ishimga bora qolay. Xudojon. Nega ham kelmayaptilar? Yoki meni yaxshi ko'rmaydilarmi? Men ularni yaxshi ko'raman-ku. Iltimos, kechirlar. Dedim, men do'mal deydilar. Oying keladi, olib ketadi deb. Yo, men yomon ko'radilarmi? Men yomon qizmanmi? Iltimos, oyi, keling. Sog'inib ketdim sizni, ko'rgim kelyapti. Ha, aytgancha. Ozlarni yozib olyapsanmi? Ha, yozib olyapman. Biror natija bormi? Hozircha yo'q. Yana biroz kutaylik. Bu ishdan ham foyda bo'lmaydi shekilli. Agar o'sha narsani erkin topib olsa, sen xavf ostida qolasan. Kel, shu ishni bas qilsang-chi. Farhod aka, ozgina qolganda taslim bo'lmaylik. Menga nima ham bo'lardi? Axir siz borsiz. Lekin Amira, bu hazil emas, jiddiy narsa. Men ham hazillashayotganim yo'q. Ko'rasiz, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Shu ishni bitirsak, ta'til olamiz. Uyda bola bilan birga dam olamiz, xo'p? Qilib shu ishi yaxshilik bilan tugasinda juda cho'zilib ketdi. Yaxshi bo'ladi, ko'rasiz. Xo'p, qani ketdik. Mhm.
Behzod aka. Keling Zinat. Sizga nima bo'ldi? Ayolingiz qayerda? Uzr, kelganingizni sezmay qopman. Bildim. Eshikni taqillatganimda ham eshitmadingiz. Nima gap? Hech gap yo'q. Hammasi yaxshi. Ha, kecham tushib qopdi-ku. Ha, uyingizga ketmaysizmi? Ketishim kerak. Siz o'zingiz nega ketmadingiz? Endi ketmoqchi edim. Yaxshi, unda yuring birga ketamiz. Mayli, unda men narsalarimni ovoling. Sizni tashqarida kutib turaman. Xo'p. Uyga ketyapsizmi? Ha, siz ketmaganmidingiz? Yo'q hali. Botirni ishi chiqib qopti. Shunga mendan so'ragan edi. Ha. Meni mabodo uyga olib borib qo'ya olmaysizmi? Xayrli kech deb bosamadimni. Charchamadingizmi? Xayrli kech. Ketdingmi Behzod aka? Ha. Ha, mayli mayli, xijolat bo'lmang. O'zim hozir taksida yetib olaman. Yo'q, sizni ham, Zinat xonni ham o'zim tashab qo'yaman. Yo'q, og'ir bo'lmang. Nima bo'ldi? Hammasi joyda? Ha, joyda. Shunchaki birinchi marta uyga tashlab qo'yishni o'zi so'ragandi. Uni yaxshi ko'rasizmi? Ketdingmi? Sherzod aka, assalomu alaykum. Qachon keldingiz? Va alaykum assalom. Hozir keldim. Lekin juda ham charchadim. Ovqatingizni olib kelaymi? Yo'q. Ha, shunaqami? Erkak kishi ishdan kelganda qorni to'q keldimi? Demak, unda bir gap bor. Ayting, kim to'ydirdi qorningizni? Menga qara. Rashk qilyapsanmi, jinnavoy? Ey, baraka topkur. Sendan boshqa kimni ko'zi uchib turibdi menga? Voy, bu nima deganingiz? Axir siz meni pahlavonimsiz. Men uchun dunyodagi eng olijanob insonsiz. Xo'p, endi ayta qolingchi, nimaga xafasiz? Hayo. Hech narsa bo'lgani yo'q. Leyla. Yaxshi ham sen borsan. Nima gap qizim? Gapir. Hammasi chalkashib ketdi aka. Men Azizni ukam ekanligiga umuman ishonmagandim. Tahlil natijalari ham Aziz ukam ekanligini tasdiqladi. Tahlil o'tkazganingdan xabarim bor. Nega bunaqa? Agar siz dadamni bolalikdagi do'sti bo'lsangiz, siz hamma narsadan xabaringiz bo'lishi kerak edi-ku. Xo'p, qani gapirchi qizim, nimani bilishni xohlaysan? Hamma haqiqatni bilishni xohlayman. Dadam onamga xiyonat qilgan bo'la. Bu voqealar qanday bo'lgan o'zi? Nima bo'lgan?
O ayol kim o'zi? Qanaqa ayol? Nima bo'lgan, gapiring. Men seni tushuntiribman, qizim. Lekin ishongin, o'zim ham nima deyishni bilmayman. Agarda xohlasang, surishtirib aniqlayman, aniqlik kiritib beraman. Nahotki hech narsadan xabaringiz bo'lmasa. Bilasanmi qizim, vaqt kelib tumanlar tarqaladi. Mana ko'rasan, hammasini bilib olasan. Lekin bilasanmi qizim, DNK natijalari sira ham adashishi mumkin emas. Safaring qaridimi? Ketyapsanmi? Assalomu alaykum, oyi, yaxshi dam oldingizmi? Va alaykum assalom. Juda yaxshi. Tuni bilan uxlaganim yo'q, oyoq-qo'lim qaqshab, bellarim og'rib chiqdi. Birorta mehribonim yo'q, oyoq-qo'limni bosib qo'yadigan. Oyijon, ishdan kelsam uxlab qolgan ekansiz. Ha, uxlayman-da endi. Yarim tunda keguningacha o'tirishim kerakmi? Ha. Tushlikka biror narsa qilib qo'ydingmi? Chuchvara tugib, muzlatkichga qo'yib qo'ydim. Yana chuchvara. Bilasan-ku yemasligimni. Hazm qilolmayman, oshqozonimga botadi. Qaynatma sop qo'ymaysanmi bir parcha go'shtni tashab? Oyi, o'zi kech kelyapman. Ishim tugasa kelaman, sho'rvani shahina qila qolsin. Voy! Namuncha shu qizni ko'ra olmaysan, ha? Bola bechira tuni bilan dars qilgan. O'zgina uxlasa uxlabdi-da. Shunga shunchalikmi? Shuni ko'rolmaysan, ko'rolmaysan-da. Bo'pti, bor ishingga ketavergin. Ovqatni ham o'zimga o'zim pishiraman shekilli. Oyi, bu nima deganingiz? Qo'y. Nimaga ko'rolmayman? Shahina. Shahina, tur. Turgin, tushgacha uxlama, tur. Opa, meni tinch qo'ying. Siz ishga kech qolyapsiz. Shunda ham kech qo bo'ldim. Kech bo'lmasa tur, oyim oldida nonushta qilgin. Tayyorlab qo'ydim, bo'l. Xo'p. Men kech qolib ketdim. Yaxshi, boring. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom, ota o'g'il. Yaxshi dam oldingizmi? Ha, yaxshi, shukr. O'zingchi? Yaxshi, rahmat. Ishga ketyapsanmi? Ha, ishga. Bu o'zingni uncha unutirma, xo'pmi? Kecha ham kech kelding. Kelin xavotir oldi. Bir safar shunaqa bo'lib qoldi-da. Shunaqa bo'lib qoldimi? Mashinani bu yil emas, keyingi yil berarsan, o'g'lim. Mayli, hammasi yaxshi, dada. Xavotirman. Mayli, ishingga yaxshi borib, o'g'lim. Yaxshi o'tiring.